Uyga kirgan zahotingiz o'zingizni tinch, sokin hayot bag'rida his qilasiz. Havo toza, daraxtlar soyasida shabadalar o'ynaydi. Bolalar hovlida kulib, yugurib yurib o'ynashadi. Mana shunday manzara har kuni siznikiga aylanishi mumkin. Bu hovli 8 sotixli yerda joylashgan. Katta oilaga juda ham mos. Ichkarida bitta, tashqarida yana bitta санузел i bor. Gaz, свет, suvda muammo yo'q. Kanalizatsiya tayyor, faqat ichkariga olib kirish qolgan, xolos. Uy xomg'ishtdan sifatli qurilgan, подвал i bor. Uni saqlash joyi, ustaxona sifatida ishlatsangiz bo'laveradi. Hovli esa haqiqiy rohat joyi. Olma, yong'oq va boshqa mevali daraxtlar, salqin soyalar, hayvon boqish uchun tayyor joylar, xullas, hammasi yetarli. Narxini 130 mingga baholashyapti. Jihozlar bilan esa kelishamiz deyishdi. Manzili: Farg'ona shahar, Tekstil, Zumrad ko'chasi, 19-uy. Egalarining raqami shundoqqina описание da. Bemalol bog'lanishingiz mumkin. O'zingizni olishingizni tavsiya beraman. Har bir hovlining o'z egasi bo'ladi. Ehtimol, shu joyning egasi endi siz bo'lishingiz kerakdir. Kelib ko'ring, joyini ko'z bilan ko'rgan odam ko'ngil bilan tanlaydi. Shunaqa o'zbekona zo'r xonadonni kimga ilinsangiz, barcha barchasiga ulashib, jo'natib qo'ying.